Odavalı komisyası doğrusu namuna ünlü namuna ünlü zomdu mı diyeyim? Namuna ünlü zomda davlat organı taşkilatlarda odavalı komisyaları faaliyetini tertifke soladı. Komisyanın faaliyetini tertifke soladı. Komisya davlat faaliyetlik hizmetçiler tomonidan odavalı kodalarga rioya etişini nazorat qilish, ularni axloq normalarga zid bo'lgan xatti-harakatlarni oldini olish, odavalı kodalarga rioya etiş bilan bog'liq nizolarni ko'rib chiqish maqsadida tuziladi. Komissiya raisi, kotibi, a'zolardan iborat umumiy soni 5 nafardan kam bo'lmagan to'p bo'lishi kerak. Vatanga sadoqat va xizmat vazifasiga fidoilik, yuklangan funksional vazifalarni to'liq bajarish, ijro intizomiga qat'iy rioya etish kabi mas'uliyatli ishlar davlat fuqarolik xizmatchilari tomonidan amalga oshiriladi. Qarshi shahrida ham O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori asosida davlat fuqarolik xizmatchilari tomonidan odob-axloq qoidalariga rioya etilishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Qonun bilan hammalaringiz bilib qo'yishingiz kerak. Mana hozir aytilyapti, rotatsiya qilish masalalarini ham endi bevosita sizlarga ham hozir duch kelasizlar. Ya'ni rahbarning qo'l ostida xodimlari bo'ladigan bo'lsa, yaqin qarindoshlari bo'ladigan bo'lsa, ular birga ishlashga haqli emas. Ya'ni kech rotatsiya qilish masalalari ko'rib chiqiladi. Bu holda rahbariyat tomonidan tegishli tavsiyalar beriladi sizlarga. Shuningdek, har bir davlat fuqaro xizmatchisi o'zini shu faoliyatni amalga oshirish davomida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish taqiqlanadi. Yana qo'shimcha tartiblarga faqat ilmiy, ijodiy va pedagogik faoliyat bilan shug'ullanishgagina haqli. Tadbir davomida mehnat va ijro intizomi, ichki tartib qoidalariga, shuningdek telefonda so'zlashish va kiyinish madaniyatiga qat'iy rioya etish hamda milliy urf-odat, qadriyat va an'analarga hurmat bilan munosabatda bo'lish kabi masalalar ko'rildi. Davlat fuqarolik xizmatchisida kelgusida jamiyatda o'z o'rnini, jamiyatni rivojlanishida davlat xizmatchilarining roli katta ekanligini shu tinglovchilarga tushuntirishga harakat qildik va odob-axloq qoidalari endilikda davlat fuqarolik xizmatchisi to'g'risida qonun va qarorga asosan endilikda davlat xizmatchisi ish vaqtida ishdan tashqari qanaqa yurish turishi, o'q kelgusida nimalarga e'tibor berishligi, hattoki uni ishxonada, ish joyida nimalarga e'tibor berish, ishdan tashqari nimalarga e'tibor berishligiga bo'yicha alohida tushuntirish berilib va ular o'z navbatida o'zini jamoasiga borib ushbu qonun va qarorni ta'rif qilish tushuntirib berdi. Odob, axloq millatimizning ko'rki, hayotimizning mag'zidir deganlaridek yuqoridagi fikrlar buning misolidir.